Bu nima? Nimani aytyapsan? Sizda yangi telefon bormi? Voy, qayoqda bo'lsin? Bizda unchalik pul yo'q-ku. Mana eski telefonim. O'qishdan ko'zing charchabdi. Qani, damingni ol, xo'pmi? Sen o'zing ham damin ol. O'g'ilginam, ozroqgina dam olgindan keyin o'qishingni davom ettir. Dada, o'qishni nima keragi bor? Kitob hayotimizni o'zgartiradi. Oilamizda hamma kitob o'qiydi, lekin nega haligacha biz kambag'al yashayapmiz? Buni sababi oying, men va buving o'qishni yaqindagina boshladik. Mayli, yaxshi dam olinglar. Uxlamoqchimisan? Ertalab bozorga borish kerak. Bozorga deysanmi? Bu yerda sabzavotlar arzon bo'ladi. Tejalgan pulga dadamga poyafzal olib beraman. Atrofda shuncha mutaxassislar turganda qachongacha bunday tarbiya qilamiz? Balki uni kambag'allikda saqlash noo'rindir. Mutaxassislar bilim berishadi, lekin irodani emas. Talaffuz bo'yicha kitoblarni olib qo'ysa bo'ladi. Lug'atdan foydalansin. Xo'p bo'ladi. Oshxonadagilar, Eshitaman. senlarga aytgandim. Ovqatni oddiyroq qilinglar. Sho'rvaga sholg'om qo'shibsizlar, oddiyroq deyapman. Shef axir tug'ilgan ku. Bu chiroy uchun qo'shiladi. Uni onasi sizlarni qo'lingiz bilan taom tayyorlaydi. O'zi esa olmani ham archa olmaydi. Nimalar deyapsiz? Bu nima? Nimani aytyapsan? Sizda yangi telefon bormi? Voy, qayoqda bo'lsin? Bizda unchalik pul yo'q-ku. Mana eski telefonim. O'qishdan ko'zing charchabdi. Qani, damingni ol, xo'pmi? Sen o'zing ham damin ol. O'g'ilginam, ozroqgina dam olgindan keyin o'qishingni davom ettir. Dada, o'qishni nima keragi bor? Kitob hayotimizni o'zgartiradi. Oilamizda hamma kitob o'qiydi, lekin nega haligacha biz kambag'al yashayapmiz? Buni sababi oying, men va buving o'qishni yaqindagina boshladik.